ras kelin masalan o'zini xizmatini to'kis ado qila olmayaptimi, ras kimnidir ko'ngli o'sha narsadan to'lmayaptimi, qoniqmayaptimi, xizmatkor olsin uyiga. Eng yaxshisi shu. Qachongacha shu xizmatning orqasidan oila buziladi? Qachongacha shu xizmatkorlikning orqasidan, ayollarning xizmatkor bo'lishini orqasidan farzandlar yetim bo'ladi? Qachongacha? Hattoki shu xizmatning orqasidan o'zini unutib qo'ygan ayollar qancha 24 soat shu qaynonasini, uydagilarni ko'nglini olish uchun xizmatdan u yog'iga o'tmaydi. Oxirgi payt oynaga qachon qaraganini unutib qo'ygan ayollar qancha. Bunaqa ayoldan sizlar nima kutasizlar? Qanaqa ilm egasi chiqishi mumkin bularning orqasidan? Kerak emas, voy ayollar hamma narsaga ulguradi, ulgurish kerak degan gaplar, hamma narsani evlaydi degan gaplar kerak emas. Xo'p, siz o'sha farzandingizni yankiga berib qo'ygandirsiz, alohida chiqib qo'ygandirsiz. Shuning uchun ham bu narsalarni balki tushunmassiz. Lekin inson kengroq fikrlash kerak. Agar mendan ko'proq foydali ma'lumotlar olmoqchi bo'lsangiz,